Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Hayot ba'zida shunday surprizlar hamda burilishlar hadya qiladiki, ularni hech bir serial orqali kuzatishning imkoni bo'lmaydi. O'z navbatida biz ham beixtiyor tug'ruxonalarning birida sodir bo'lgan g'aroyib voqeaning guvohiga aylanib qoldik. Dastlab Oksana ismli ayolni to'lg'oq tutgan holda tug'ruxonaga olib kelishdi. Assalomu alaykum. Mana akamiz mana bir oy bo'ldi, bir oy yozdi. Ozg'inida 3 kun bor, bir oy bor. Ha, ozg'inida o'tishim bir pasda semirib ketibdi, semirtiradigan ob. 75 kilo bo'ldik. Nech kilingiz oldi? 63 kilo. 75 kilo, 10 kilo, pasta 10 kilo oshdi. Ha? Voy, gap yo'q. Aziz do'stlar, bizda semirtiradigan tabletkadan tashqari yana soch soqol chiqaradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor. Juda ham sodda va muloyim bo'lgan bu ayol eng ko'pi kimnidir bezovta qilib qo'yishdan qattiq cho'chirdi. Oradan taxminan 3 soat vaqt o'tib, tez yordam mashinasi shifoxonaga, hatto homiladorlik uning husniga soya solmagan ko'rkam mallasoch Marina ismli ayolni ham olib keldi. Shifokorlar Marinani xuddi Oksana yotgan palataga joylashtirishdi. Ammo bo'lajak onalarning bir zumda o'zgarib qolgan yuz ifodasi darhol ko'zga tashlandi. Biroq gap aslida nimada ekanini aniqlashga vaqt aslo yo'q edi. Shundan so'ng Oksanani to'lg'oq tuta boshladi. Va u tez orada o'ziga ikki tomchi suvdek o'xshash ajoyib qizaloqni dunyoga keltirdi. Shifokorlar bolani yaxshilab tekshiruvdan o'tkazishgach, uni onasiga berishdi. Tug'ruxonada tashrif buyuruvchilar biroz kamaygach, men Oksanadan palatadoshi Marinani tanishtirmasligi bilan qiziqdim. Chuqur xorsingan Oksana menga quyidagilarni gapirib berdi. Ha, bu ayol turmush o'rtog'imning xushtori sanaladi. Men erimni allaqachon kechirganman, biroq u dunyoga keltiradigan bola undan ekanligi meni biroz ranjitib qo'ygan. Oradan biroz vaqt o'tib, Marina ham o'z bolasini eson-omon dunyoga keltirib oladi. Biroq u tuqqan o'g'il anchayin nimjon bo'lib, o'zi mustaqil tarzda nafas olishga qiynalardi. Bolaning ahvolini ko'rgan shifokorlar uni zudlik bilan jonlantirish bo'limiga yotqizishdi. Endi u uzoq muddatli davolanish jarayonini hamda bundan kam bo'lmagan qayta tiklanishni boshdan kechirishga majbur edi. Faqat uning onasi buning aslo hojati yo'q degan qarorga keldi va shunchaki o'z o'g'lidan voz kechib qo'ya qoldi. Bundan xabar topgan Oksana uzoq o'ylab o'tirmay bu bolani turmush o'rtog'i bilan birga uylariga olib ketishlarini aytdi. Negaki otasi tirik bo'la turib, hech qanday bolalar uyi haqida gap bo'lishi ham mumkin emasdi. Bola go'yo kimgadir kerakligini anglaganidek, tez orada butkul sog'ayib ketdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Ana mashaka, bir oy oldin semirtiradigan dori olgandilar, tugab qoldi. Ishga vasini yig'dingiz hozir? Yana zakaz qildim, doriga jamlayman. 70 kilo oldim boshida. Avvalas qo'yib tushdim. 78 kilo, 80 kilo oldim boshida. Mana semirib. Hozir qayerda turibmiz aka? Hozir metro Kukinada turibmiz. Tavsiya qilaman bolalarga hammasiga. Mayli, aka, bundan ham katta semirib ketding. Aziz do'stlar, bizda semirtiradigan tabletkadan tashqari yana soch soqol chiqaradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor.